qayerda qoldi bu Akbar Xo'ja? Bugun 21 oktyabr bo'lsa, vaqtliroq keling deb aytgan bo'lsam. Nima? Bu nima yozuv? Hoppa. Yulduz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshiman. Yetib keldimi? Yetib keldingiz. Ko'rishib qolay. Yaxshimi, yarashdim. Xo'sh, boshladingmi? Qanaqasiga boshlaysiz? Qanaqasiga boshlaysiz? Biz bu kunga qancha tayyorgarlik ko'rganimizni bilasizmi? Ahvolingizni qarang. Ahvolimga nima qilibdi? Nima qilibdi ahvolim? Nima qilibdi? Qarang ahvolingizga. Hammasi joyida, cho'pondimi? Milliy kiyimdami? Tayyorman. Tayyorsiz. Bu nima xabar? Nima bu? Keling hozir men sizga buni o'qib beraman. Nima oddiy xabar? Eshiting. Va nuqta az nuqta. Vovirmang nuqta xos boraman. Ke tur. Ke tur. Shunga o'xshash. Nima bu? Nima bu Akbar Xo'ja? Men va alaykum assalom. Shoshirmang, shoshirmang. Men hozir boraman. Nimasi qiyin? Oddiy yozuv. Bu moda-ku hozir. Hamma zamonaviy insonlar shunaqa gaplashadi. Hamma zamonaviy insonlar shunaqa gaplashadi? Siz ham sal zamonaviyroq bo'ling. Zamonaviy bo'ling. Zamonaviy bo'lish boshqa. Siz tilimizga nisbatan hurmatsizlik qilyapsiz. Agar hammamiz yoppasiga mana shunday yozsak, nima bo'ladi keyin? Nima bo'ladi, a? Bilmadim. Bo'ling, boshlang, vaqt ketyapti endi. Men tayyorman. Men ham tayyorman. Unda boshladik. Assalomu alaykum. Subhdin bizni shirchoy ko'rsatuvimizni ko'rmoq ilinjida oynai jahon qarshisida o'ltirgan aziz hamyurtlar. Men eshitdim. Men ham tayyorlanganman. Xo'sh, xo'sh. Assalomu alaykum. Sabohdin nekbi niyatlar ila o'z yumushlarini boshlagan, bizning ko'rsatuvimizga muxlislik qilib yurgan aziz yurtdoshlar. Bugun 21 oktyabr. Ya'ni kim muborak ona tilimizga, o'zbek tilimizga davlat maqomi berilgan kundir. Shu munosabat bilan biz barchangizni muborak bot etkaymiz. Bilasizmi Akbar Xo'ja, bu olam aro 5700 dan ortiq til bor ermish. Ha, bu tillar ichinda atigi 100 ortig'i davlat maqomiga egadir. Ammo shu 100 ortiq davlat maqomindagi tillar ichinda bizning ona tilimizning borligi dillarni quvontiradir. Bale. Bale. Tasanno. Bu bizning qalbimizga g'urur beradir. G'urur bilan birgalikda tilimizga nisbatan mas'uliyat hamda hurmat yuklaydir. Biz tilimizni asramog'imiz hamda boyitmog'imiz zarur. Magar siz kabilar uzuq yuluq SMS mujdalari birla dilni xufton etsa, ulug' tilimizga ham talofot yetkaydir, Mavlono. Men buni o'shar zahoti tushunganman. Ha? Ortiq bunday xatolikqa yuz burmasmen. Bale, shundoq bo'lsin. Bilsangiz Yulduzxon, olam tillari orasinda faqat 40-tasigina og'zaki va yozma ravishda mukammal shakllanib bo'lgan erkan. To'g'ri aytasiz. Qalbimizni nurafshon aylaydirgan tomoni o'sha 40-ta tilning ichida o'zbek tili ham bordir. Yashang. Bu bizga faxr beradi. Akbar Xo'ja, keling shu ulug' tilimizda jahon kino yulduzlarini so'zlamakka majbur etayotgan insonni suhbatga chorlasak. Albatta, marhamat. Bugungi bizni mehmonimiz teatr, kino va dublyaj aktrisasi Mohira Nurmatova. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Assalom, xushvaqt bo'linglar. Marhamat, salomlashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, teletomoshabin do'stlar. Hurmatli boshlovchilar, Shirchoy dasturiga taklif qilganingizdan bag'oyat xursandman. Biz ham xursandmiz siz studiyamizda ko'rib turganimizdan. Kayfiyatlaringiz a'lo darajadami? Juda ham. Mohira opa, bilib turganingizdek, sizni bejizga taklif etganimiz yo'q. Sababi bugun til bayrami, shuning uchun albatta sizni o'zbek tili haqida qolaversa, o'zingizning sohangizda tilga bo'lgan e'tibor qay darajada ekanligini muxlislar bilan bo'lishkimiz kelyapti. Shunday ekan, albatta savollarimiz bor, sizga tayyorlab qo'ygan o'sha savollarga birma-bir o'tsak. Demak, birinchi savolimiz dublyaj sohasini til rivojida qanchalik o'rni bor? Sizni fikringizcha, albatta. Endi men shaxsan o'zim misolimda gapiraman. Dublyaj tilli charxlaydi deyishadi. Bu haqiqatga yaqinroq.
Lekin bu gapni ochiq aytib ham bo'lmaydi. Chunki shunaqa voqealar bo'lgan ayrim aktyorlar talaffuzida kamchiliklar bor. Buni bekitib bo'lmaydi. Albatta. Shu haqda gapirganimda sen dublyajga borasan, tiling shuning uchun ham yaxshi-da, men bormayman, shuning uchun meniki yomon degan gaplarni aytishgan. Bu aktyorsan-ku deb siz qayta javob berasiz. Endi nima? Ularni tili chiroyli bo'lishi uchun aktyor xalqqa yuzlanadi, sahnaga chiqadi. Albatta. Ular nima? Dublyajga borishi kerakmi? Demak, dublyajga bormaydigan aktyorlar nima? Gapirmasligi kerakmi, to'g'ri? Chunki bizni qabul qilingan o'zbek adabiy tilimiz bor. Shevalarimiz hammasi go'zal. Masalan, har bitta viloyatda shevasi go'zal. Shevaga hech kim qarshilik qilmaydi. Lekin qabul qilingan go'zal adabiy tilimiz bor. Bu tilda barchamiz gaplashishimiz shart va zarur. Sahnaga, kinoga, televideniyaga adabiy tilimizni buzib olib chiqish bu bunga yo'l qo'yib bo'lmaydi. O'sha tilimizni buzib xalqqa yuzlanayotgan aktyormi, boshlovchimi, xonandami umuman sahnaga chiqarmaslikka harakat qilgandim, taqiq qo'ygan bo'lardim. Chunki til millatimizni ko'z yuzi. Albatta. Til o'zbek tili boy va uni sevishimiz kerak, hurmat qilishimiz kerak. Yana bir savol tug'iladi, mana o'zbek tilini o'ziga yarasha bir mazasi bor. Hattoki bitta so'zni o'zini ikki xil ohangda umuman boshqa ma'nolarga olib ketish mumkin. Ya'ni kim, misol deylik, keling degan so'z olaylik-ya. Misol uchun agar siz shu insonni haqiqatdan kutayotgan bo'lsangiz, keling, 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 qana-qana deyishadi. Agar siz o'sha inson kutmagan bo'lsangiz, keling, keling deyishadi. Siz umuman o'zbek xalqini, mana shu o'zbek tilini, mana shu mazalariga qanday qaraysiz va qanchalik ko'p hayotda foydalanasiz? To'g'risini aytayin. Ayting. To'g'risini ayting. Hayotda umuman foydalanmayman. Shunaqangi to'g'rimanki, masalan, sizni kelishingiz menga yoqmasa, keling, tamom. Undan foydalanib, keling. Yo'q, unaqa emas. To'g'risini, men to'g'ri foydalanaman. Xalqimizda yana bir ajoyib gap bor. Avval taom, badas kalom deydi. Shunday ekan, menimcha oshxonaga o'tib, foydali nonushtadan boshlasak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Qani? Bale, Mavlono. Yashay. Foydali nonushtaga nima tayyorlaymiz? Bugun nonushtaga osongina, jo'ngina buterbrod tayyorlaymiz. Buning uchun bizaga qora non, brinza, salat bargi hamda dudlangan kurka go'shti kerak bo'ladi. Ishni nimadan boshlaymiz? Ishni nonni kesishdan boshlaymiz. Marhamat, men sizlarga pichoqni taqdim etajakman. Rahmat. Rahmat sizga, Mavlono. Salomat bo'lg'aysiz. Demak, qora non bo'lishi shartmi yo oq non bo'lsa ham bo'laveradi? Endi bu tabga qarab tanlanadi. Men qora nonni xush ko'raman. Nimaga? Bilmadim, foydasi ko'proq, uni ustiga shirinroq. O'zbek xalqini bilasizmi? Bir ajoyib bir gaplari bor, bir yaxshi gap bilan tushuntirib ish qildiraman desa, jonim bolam degan joylari ham bor. Ana shunaqa. Jonim bolam bunday bo'lmaydi, ana bunday qilish kerak degan joylari ham yo'q emas. Agar shu yaxshi gapirganda o'sha ishni 100% ortig'i bilan bajargan inson bilingki yaxshi inson. Brinza kesilishda davom etmoqda. Brinzadan so'ng esa Brinzadan so'ng dudlangan go'shtini ham kesamiz. Likopcha bering. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Brinzani qo'yamiz. Birinchi o'rtaga salat bargini qo'yamiz. Mana shu salat bargini juda ham yaxshi ko'raman. Nima foydali tomoni bor? Yoshartiradi. Salat bargi yoshartirar ekan. Umuman o'sadigan o'simlik, meva-chevalar yoshartiradi. Teletomoshabin qizlarimiz eshitib olishsin, yaxshilab, yaxshilab. Salat bargi yoshartirar ekan, uni har kuni iste'mol qilishimiz kerak ekan. Bog'ir opa, aytingchi, o'zingiz yoqtirgan bir she'r bormi? Bir she'r tinglasak sizdan. Yaqinda teatrda bir obraz yaratdim. Bu men uchun juda ham kutilmagan hodisa bo'ldi. Rejissyor Rustam Hamidov Alisher Navoiydagi Guli obrazini ishonib menga topshirdilar. Tabriklaymiz. Xursandman, rahmat. O'sha obrazda bilasizmi, teatrda ishlagan jarayonimda o'zbek klassikasida o'ynamagan edim. Ungacha o'ynamagan. Birinchisi o'tgan kunlardagi Zaynab obrazi bo'ldi, ikkinchisi Alisher Navoiydagi Guli obrazi bo'ldi. Ana o'shanda Gulini sahnaga chiqib, Alisher Navoiyni yozgan she'rini o'qigan joyi bor. O'shani o'qib bersam. Marhamat.
tinglaymiz tomoshabinda. 18 ming olamoshubi agar boshindadir. Ne ajab chun sarvinozim 18 yoshindadir. Desa bo'lg'ay kim yana ham 18 yil husni bor. 18 yoshinda muncha fitna kim boshindadir. 18 yil demangiz, 100 yil umr sursa ne tong. Husn shohi ul balolar kim ko'su qoshindadir. Oh, g'azal emas, bu bir mehri giyodir, munavvar aylagan dilni ziyodir. G'azal ham shunchalar shirin bo'lurmi? Vafo nuri bilan lim-lim to'lurmi? Deb guli xursand bo'lib turgan paytda dugonasi yugurib chiqadi-da, vafo nuri bilan to'lsin dilingiz deb keladi. Ularni ham dublyaj qilib berdilar. Ana shunaqa shu rolni o'ynashga muyassar bo'ldim, shundan bir parcha o'qib berdim. Rahmat, juda ham chiroyli, juda ham chiroyli. Demak, men ham sizlarga yordam beraman. Xo'p, bizni buterbrodlarimizni yaxshilab mustahkamlab qo'yish kerak bo'ladi. Menimcha. Ana bunday qilsak. Bilasizlarmi, boya yuqorida aytib o'tdim, men umuman nonushta qilmayman deb, lekin nonushta doim tayyorlaganman, chunki farzandlarim bor. Ularni nonushtasiz qoldirsam bo'lmaydi, u tayyorlayman, lekin o'zim nonushta qilmayman. A farzandlaringiz siz o'sha ovozlashtirgan yoki dublyaj qilgan filmlaringizni ko'rib mazza qilib zavqlanishadimi? Ko'pincha xursand bo'lishadi. Ayniqsa yosh bolalarga, kichkina qizchalarga ovoz berganimda. Bu filmlarda balki. Kinolarda ko'pincha kichkina qizchalarga, bolachalarga ovoz berganimni, kichkina o'g'lim doim kulib, kulib menga qarab o'tirib eshitib o'tiradi. Qalay desam, men sizni ovoz taryapman deganda. Bo'lmaydi. Deb qo'yadi, keyin kuladi. Demak, ularga ular xursand, ularga yoqadi. Mo'g'anda multfilmlarda ovoz berishga nima deysiz? Sizga qanchalik yoqadi bu? Juda ham yoqadi. Yaqinda mana 3ta multfilmga ovoz berdim, aynan MTV kanalida. Bular dinozavr, panda haqidagi, keyin mushukcha va sehrli uycha degan multfilmda ovoz berdim. Bu menga juda ham zavq bag'ishladi. O'zingizni yosh bolalardek his qildingizmi? Bilasizmi, men doim o'zim yosh bolalardek his qilaman. Doim yosh bolalarni ko'rsam, ular bilan suhbatlashaman, ular ham men atrofimdan ketolmay qolishadi. Endi esa mana shu foydali nonushtani bir tatib ko'rsak nima deysizlar? Ha. Tatib ko'rib baho berish kerak. Haqiqatdan ham foydali nonushtami yoki yo'qmi? To'ppa to'g'ri. Qani, kim boshlab beradi? Siz albatta, har doimgidek. Ye, kattalardanmi? Ne, oling. Oilada erkaklar, ha? Ajoyib. Ajoyib. Hozir, hozir. Foydasini sezdingizmi? To'g'risini aytaymi? Ha. Umuman o'xshamaydi. Xafa bo'lmang. Desam ishonmang. Albatta bu hazil. Juda ham mazali. Mayli, foydali nonushtani mana mazasini ko'rdik, haqiqatdan ham mazali ekan, foydali ekan. Endi esa Mohira opa, albatta baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi o'sha sizni bevosita kasbingizga, kasbingizni bir bo'lagiga yana bir boshqacha nazar tashlamasak bo'lmaydiganga o'xshab turibdi. Sababi dublyaj san'atida ancha yillardan beri mehnat qilib kelyapsiz. Sizning ovozingizni kichkina bolalardan boshlab shu kattalargacha hamma yaxshi biladi. Hattoki oldingi ko'rsatuvimizda o'sha Lola Ahmedova ham multfilmda ovoz berganingizni ko'rib, bu Mohira Nurmatovani ovozlari deb hattoki ular ham bilib tanib turibdilar. Aytmoqchi bo'lganim, hozir o'zida o'zbek tilida shu Shirchoy dasturiga atalgan bir kichkinagina bir sizga matnni taklif etsamda, siz o'sha matnni kichkina bolachani ovozi ko'rinishida, bir kampirni ovozi ko'rinishida yoki yana bir yosh kattaroq bir erkak kishimi, ayol kishimi, o'rta yoshli shular ijrosida bir rol. Erkak kishini ovozini qila olmayman, o'rta yoshli. Xo'p, ayol kishi bolajonlarga yosh katta bo'lgan ushbu jonlarning ovozini o'xshatib bersangiz. Demak, matnimiz shunday bo'ladi. Aziz do'stlar, har tong Shirchoy dasturini o'tkazib yubormang. O'tkazib yuborsangiz, men dublyaj san'atidan ketaman. Bu yolg'on-ku, Akbarxo'ja. Yo'q, nimaga? Aha, urinib ko'raman. Xo'p. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, Shirchoy ko'rsatuvini doim tomosha qiling. Agar tomosha qilmasangiz, men dublyajdan ketaman. O'g'il bola. O'g'il bola. Endi qizcha. Endi qizcha. Hurmatli teletomoshabin do'stlar,
Shirchoy ko'rsatuvini doim tomosha qiling. Agar tomosha qilmasangiz, Akbar xo'ja xafa bo'ladi. Xulosa. Ha. Endi kattaroq bo'lgan qiz. Hozir uncha o'xshamadi shekilli. Yo'q, o'xshadi. Yo'q, qarsak chalmagan. Boshqa tarafdan. Biz hayron bo'lib hayratdan qarab turganimiz yo'q. Endi qiz. Hurmatli teletomoshabin do'stlar. Shirchoy ko'rsatuvini doim tomosha qiling. Bo'lmasa yulduz xafa bo'ladi. Qarsak, qarsak, qarsak. Ajoyib. Endi o'rta yosh ayollar. Hurmatli teletomoshabin do'stlar. Shirchoy ko'rsatuvi juda ham ajoyib. Bugun men ham tomosha qilgandim. Juda ham yoqdi. Oxaylar do'st. Katta yoshli ayollar. Katta yoshli ayollar. Hurmatli teletomoshabin do'stlar. Shirchoy ko'rsatuvi efirga uzatilayotganidan beri uning muxlislari ko'payib qoldi. Men ham vaqtim bo'lsa bo'lmasa ko'rishga harakat qilyapman. Judayam ajoyib. Gap yo'q. Hayolimda Meryl Streep gapiryapti. Endi bilasizlarmi, yana bitta narsani aytib o'tish kerak, o'xshamaganroq bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki hozir o'zimni tutib gapirishga harakat qildim. Asli ish jarayonida bilasizmi? Bilaman, albatta. Men aytib o'tishim mumkin. Siz ham dublyajda ishtirok etgansiz, bilasiz. Aziz do'stlar, dublyaj jarayonida haqiqatan to'g'ri gap aytyaptilar. Dublyaj jarayonida aktyorlar, aktrisalar umuman tana harakatlari, yuz harakatlari, uning mimikasi o'zgarib, burishib qaynab ketadi. Uni ham o'ziga yarasha mehnati bor. Shuni o'shani qilmaslikka harakat qildim. Shuncha o'xshamagan bo'lishi mumkin. Hissiyotga kirib ketganidanmi? Albatta. Ha, o'sha o'xshatish uchun baribirchi yosh bolani ovozini qilganda, ovozni hozir masalan ovozim bemalol chiqyapti. Yosh bolani ovozini qilganda mana tushadi. Ha. Oye, dada. Ko'ryapsizmi? Oye, dada. Mana u tushadi, biroz qiyin bo'ladi. Bu ham yuk. Albatta. Mehnati bor o'ziga yarasha. Qiyin ekan. Yosh katta ayollarni qilganda ham ovoz tushadi, nafas o'zgaradi, sal og'irligi bor-da hammasi. Shuning uchun hozir o'zimni ushlashga harakat qildim. Albatta, chunki o'xshamagan. Ajoyib. Nima bo'lganda ham siz ayol kishisiz, baribir ayol kishi o'zini chiroyli ko'rsatgisi keladi. Bu albatta bu tabiiy. To'ppa to'g'ri gap aytdingiz. Mana endi sizga rahmatlarimiz aytgan holatda ko'rsatuvimizni davom ettiraveramiz. Oldinda esa yana bir ajoyib bo'lgan bizning sahifamiz bor. U ham bo'lsa yangisini ko'rdingizmi? Demak, biz sizga bir nechta qiziqarli videolarni qo'yib beramiz. Siz esa uni sharhlab berasiz. Xo'p. Tayyormisiz? Ha. Mayli, yoningizga o'tirib olsak. Marhamat. Bizni ham ko'rgimiz kelyapti. Ha. Boshladik. Voy. Bittasiga shoxi tegib ketdi tizzasiga, lekin qimirlamadi. Bularga buyruq bo'lgan, qimirlamanglar umuman. Maoshlaring kesiladi deyilgan. Ana shu uchun birontasi qimirlay olmayapti. Buqajon, olg'a. Yuragi ham bor ekan hammasi. Menimcha o'rgatilgan. Siz mana shunda turib, ularni orasida turgan bo'larmidingiz? Yo'q, turmagan bo'lardim. Nima qilyapti? Sigaret chekmoqchi bo'lyapti. Nimadir ixtiro qilgan, qoyil. Faqat buni litsenziyasi yo'q. Sigaret chekmaslik uchun. Chekmaslik uchun. Ye, buni qarang. Mashinangizga o'xshibdi. Buni anaqa haligi ovqat qidiryapti shekilli. Ovqat qidiryapti shekilli. Topdi ham. Bechora ayiq. Hayvonot bog'dan qochgan ayiq yoxud. Ajoyim. Men. O'zimni sevaman degan. Men. Sizni sevaman. Nima bo'lgandingiz? Ikki qo'shuv bir necha yuzini qarang. Ajoyim. Ajoyim. Juda qiyin ekan bu. Mushuk qoldi. Mushuk yeb qo'ysa kerak hozir. Oy, qo'rqib ketdim. Kalamush mushukni yeb qo'ydi. Jonni. Jonni. Kiyimlarni sen yoyib tashladingmi? Yo'q. Sen yoyib tashladingmi kiyimlarni? Yo'q, men emas. Yo'q.
Rahmat kattakon. Ajoyib, ajoyib. Videolavhalarimiz yoqdi sizga? Videolavhalarimiz sizga yoqdi. Juda ham yoqdi. Sizni hayotingizda mana shunday kulgili holat bo'lib turadi? Bo'lib turadi. Misol uchun. Esimda yo'q. Eslang. Sizlar tez aytish uni ham sizlarmi? Mohira opa, sizga samimiy bo'lgan, chiroyli suhbat uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Chirchoy dasturida ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Biz sizni teatr, kino va dublyaj orqali faqatgina kutib qolamiz. Ovozingizni eshitganimizda juda ham xursand bo'lamiz. Sizga katta rahmat studiyamizga tashrif buyurganingiz. Sizlarga ham katta rahmat. Ko'rsatuvlaringiz juda ham ajoyib. Doim tomosha qilishga harakat qilaman. Tomosha qilyapman ham. Juda ham quvnoq o'tdi. Bag'oyat xursandman. Rahmat sizga. Bu albatta sizning ham. Bayram muborak bo'lsin. Sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Adabiyotimiz, she'riyatimiz, tilimiz naqadar go'zal va naqadar betakrordir. Haq gapni aytadirsiz, Yulduzxon. Hamma zamonlarda ham, hamma davrlarda ham maftunkor bo'lgan bizning tilimiz. Rost aytadirsiz. Tilimiz g'oyat nafis bo'lishi bilan birgalikda juda ham boydir. Buni Hazrat Alisher Navoiy o'z asarlarida 26035 ta so'z ishlatib isbot etib ketgandir. Albatta, Pushkin 21193 ta, Shakespeare 20000 dan ortiq so'z ishlatganini hisobga olsak, Hazrat Mir Alisher Navoiyning o'zbek tili rivojiga qo'shgan hissasi beqiyosdir. To'g'ri. Nadomat kim bobomizning bebaho ashorlaridan san'atkorlarimizning kam foydalanayotgani alamlidir. Bu menga ham istirob beradir, Yulduzxon. Keling, shu masalalarni bizning mashvaratda aziz ustozlarimiz, san'atkorlarimiz, mehmonlarimiz bilan hal qilsak. Albatta. Aziz tomoshabinlar, bugungi bizning aziz mehmonlarimiz ustozoda san'atkor, O'zbekiston xalq hofizi Hasan Rajabiy. Ularning nevaralari Yunus Rajabiy. Qolaversa, xalqimiz suygan shoir, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, xalqaro Rabindranat Tagor mukofoti sovrindori Muhammad Ismoil. Assalomu alaykum. Xushkelibsizlar, ustoz. Vaalaykum assalom. Marhamat, teletomoshabinlar bilan bir salomlashib olishlar mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomat bo'linglar, uzoq umr ko'ringlar. Yuzdan oshu umrlar. Aziz mehmonlar, albatta mana shunday kunda o'zbek xalqini, o'zbek tili bayrami kunida sizlar bilan uchrashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Biz ham xursandmiz. Sizlarga atalgan, saqlab o'tirgan savollarimiz juda ham ko'p. Demak, boshlaymiz. Ustoz, albatta qolaversa, mana shoirimiz Muhammad Ismoil sizlarga bir savolimiz bordi. Tilimizni jozibasi qo'shiqlarda hozirgi kunda qay darajada aks etmoqda? Endi yaxshi qo'shiqlar ham ko'p. Yaxshi ijro etganlar ham bor. Endi hozirgi mana shu ba'zi bir estrada guruhlari chiqdi-ku. Shu so'zni sal hali talaffuzini toza o'zbekcha talaffuz qilmasdan shuni qanaqadir masalan sevgim degan so'zni sevgim dedi. Yana bitta boshqa bir so'z bor, o'shani yana o'shani ham yozib kelganlar shekilli. Topdim degani topdim dedi masalan, topdim unisiga yana boshqachalikdagi chet elga o'xshagan aksentlar qo'shadi. Unaqa narsalar kerak emas, bizani odamlarni g'ashi ketyapti. Atayin qiladigan holatlar ham bo'ladi. O'zbek muzikasiga qarab haligidagi yomon bir anaqa qilayotgan bo'ladi. Unaqa qilish kerak emas. Yaxshi to'g'ri so'zni talaffuzini chiroyli qilib aytib bersin o'zidek qilib. Qanday yaxshi mana shu paytda mana shunaqa gapirishayotganimizda yaxshi bo'ldi. Men o'zimni ichimda turali ozgina g'ashim ketayotgan narsani aytib oldimda. Endi so'zlarni, talaffuzlarni chiroyli qilib, keyin buzmasdan shu hammasini aniq-aniq qilib yetkazib beradigan darajada bo'lishi kerakda. Shu ashulani ayniqsa eshitayotganda so'z tushunarli bo'lishi kerak. Demak, qaysidir ma'noda jozibasi yo'qolgan deb hisoblaysiz hozirgi qo'shiqlarda? Endi jozibasi mana endi o'sha buzilyaptida, unaqa talaffuzlarni buzmasdan aytib-aytirish kerak, chiroyli qilib aytirish kerak. Mana masalan, do'stgazor dushmanga xor, nomardga muhtoj bo'lmag'ay degan gap bor-a masalan. O'shani do'stgazor dushmanga xor, nomardga muhtoj qilmagin. Endi o'sha nomardga o'sha xorno devorishadi, dushmanga xorno, lekin mardga muhtoj bo'lmag'ay deydi. Mardga muhtoj bo'lmag'ay deydi. Mardga nomard degan gap mardi qoladi. Noni oyoqqa olishadi. Ham bu yoqdagi so'z buzilyapti, ham bu yoqdagi. Hattoki o'sha adolat tanovarida ham ko'zingdan ay degan so'zni ko'zingga alohida aytib, danayni alohida aytib qo'yishadi. Ba'zilarda yana so'zlarni o'sha
yaxşı yaxşı özünü keltirib yetişib kerakdi. Söz mazmunini biz median qilib yetişib kerak. To'g'ri. Shunga ham e'tibor berilish kerak. To'g'ri. Siz nima deysiz, Muhammad aka? Bizda tilimiz haqida gap ketar ekan. Haqiqatda mana ustoz juda ham to'g'ri gaplar gapirdi. Juda ham to'g'ri gap. Bizda o'zbek tilida 1.5 millionta so'z bor ekan. Hozir mana aytdingizki, Navoiy 26 mingtasini ishlatdi. 26 mingtasi. 1.5 millionta so'zdan eng she'riyat sultoni 26 mingtasinigina ishlatgan. Qolgani juda ko'pda endi so'zlarimiz shu qadar boy, shu qadar zabardast til. Masalan, bunaqa til dunyoda juda ham kam. 1000 yil avvalgi yozgan Ahmad Yassaviyning g'azallari bugun ham xuddi bugungidek bizni qalbimizga yetib boradi. Bironta o'zgarish yo'q. Ko'pgina xalqlar, masalan, 500 yil avval yashagan xalqlar ham Danteni masalan, italyan tilida Dante yozilgan bugungi italyan xalqi uni lug'at orqali o'qiydi. Ha. Bizda mana 1000 yil avvalgi yozilgan Yassaviyning she'rlari ham yoki Alpomish dostonlari olaylik 1000 yil avval yozilgan. Lekin bugungi kunda hammasi tushunarli. Bu bizni tilimiz juda ham qudratli, yengilmas ekanligidan dalolat beradi. Aynan jozibasi hozir siz uchun yo'qolib boryaptimi yoki yo'qmi? Yo'q, endi o'zbek tilining jozibasi 1000 yil bizgacha yashagan, yana o'ylaymanki 1000 yil yana yashaydi. Uni jozibasi yo'qolmaydi. Mana hofizlarimiz deganlar chiqmoqchi bo'ldi, to'g'rimi? Mana hofizlarimiz aytayapti, har bitta so'zni tuzatayapti va sizlarni mana bizni birgalikda taklif qilganlaringiz uchun ham rahmat. Havaskor shoir oddigina so'z yozsa ham qo'shiqchilarimiz joziba berib, mana aktyorlarimiz joziba berib, mana Yulduzxon bir so'zlar talaffuz qilganda oddiy so'zlar ham qanot bag'ishlab uchib ketadi. Bugungi kunda tilimiz yanada rivojlanyapti o'ylayman. Yanada boyiyapti. Boshqa xalqlarning til so'zlari kirib kelyapti va bizning so'zlarimizni mana Yaponiyada o'zbek tilini 500 ta so'zi bor ekan. Yaponlar ishlatar ekan. O'zbek tilidagi so'zlarni juda ko'p. 6 oyda bor yoki koreys tillarida biz so'zlarimiz bor. Amerika tillariga qo'shilyapti. Biz tilimiz yashayapti va barqaror kuchayapti. Hasan aka, siz nafaqat san'atkor sifatida qolaversa, filolog sifatida ham yaxshi bilamiz. Umuman olganda ham san'atkor, ham filolog sifatida mana shu hozirgi kunda avvallari misol uchun she'r yozilgan, undan so'ng esa kuy bastalangan. Shu yo'nalishda ishlab kelingan ustoz san'atkorlar juda ko'pchiligi. Hozirgi kunlarda musiqa bastalab, undan so'ng she'r yozayotgan holatlarni ham kuzatamiz. Umuman ikkalinglarning fikringlar qanday bu borada? Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Kuyga qarab she'r yozganlarni men juda kamini ko'rganman. Unaqasi bo'lmasa kerak. Kuyga qarab she'rga qarab kuy yaratiladi. Ko'proq shu bastakorlar, mana shu hofizlar yaxshi bir o'ziga yoqib qolgan dildagi dardi bo'ladi-da o'zini ham o'sha o'shanga yaqin she'r bo'ladi-da o'shani keyin kuyga solib ijro etishadi. Hasan akam juda yaxshi gaplar gapirdilar. Hammasi to'g'ri domla. Mana shu hozir she'r o'qiyotganlarida ham har bitta bo'g'inga e'tibor berib o'qiyaptilar. Buni sababi har bitta narsani tagida albatta so'z yotadi. Har bir qo'shiqni poydevori so'z. Har bir kino asarida ham poydevori so'z bo'lishi kerak. Yoki spektakl qo'yilsa ham birinchi so'z bo'lishi kerak. Qanday avval musiqa bo'lib so'z yoki hozir shunaqa bo'lyapti, tayyor chet eldan musiqa olinyapti-da o'shanga so'zlar tiqib-tiqib qo'yib chiqishyapti. Bu oyoq osmondan degan gap. She'rni ham ifodali o'qishlar bor-ku. Mana siz masalan ifodali qilib bir o'qisangiz she'rni, o'shanga mos bitta chiroyli kuy sekin chiqib turadi. Kuyda endi masalan uddami, dutordami yoki sata odami ana o'shanda o'qisangizda odamni mazza qilib yuboradi. Bir ashuvni eshitganday mazza qiladi. Shunaqa darajada ko'rsatuvlar ham bo'lishi kerak. Mana shu bir masalan bir hofiz chiqib aytmoqchi-da o'sha hofiz aytadigan ashulasini masalan siz oldin she'rini o'qib beringda. She'rini o'sha ja chiroyli qilib, lekin o'shandan keyin hofiz ashula aytishga o'tsa, mana shunaqangi eshittirishlarni ham qilish kerak.
Albatta o'ylayman. Vaqt biz hozir o'zi sinab ko'rishimiz mumkin. Agar xohlasanglar, Yunus xon bir men bir chiroyli bir she'rlardan o'qisak sizlar. Mashinani o'qib beringchi mana mashinani. Mana mashinani. Ey falak qilding meni ul mehribonimdan judo. Bulbuli sho'rida yangliq gulistonimdan judo. Naylayin qilding meni oxir g'aribu notavon mubtaloyi g'am qilib ko'ksimda jonimdan judo. Aytingchi, hozirda siz menimcha bilishimizga qaraganda konservatoriyada, O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil olyapsiz. Qaysi yo'nalishda tahsil olyapsiz? Hozirda men davlat konservatoriyasida violonchel bo'limda. Violonchel bo'limda. Violonchel. Shunga qaramasdan tamburda, shunga qaramasdan dudamlardan o'rganib, o'zimizning milliy asboblarimizni ham chalishimiz kerak. Adam musiqachilar, adam musiqa maktabida dars berildi. Shularni qiziqtirib, xalq musiqa eshitib, dudamni eshitganlar bilan shu bari qiziqib, Uspenskiy maktabiga borishgan kichkinaligida o'sha yerga borib, violonchel asbobiga olishgan mana o'zim shu yaxshi bo'ladi. Violonchel chalib shu 5-6 sinflarimdan keyin o'zbek musiqasiga qiziqish boshladim. O'zi Yevropani o'rganib, violonchelda keyin mana o'zim o'zbek musiqasiga qiziqish boshlagandan keyin dudamiyatda shu tambur chalgan dedilar. Tambur asbobini chalgan dedilar, keyin xo'p deb shu tambur qo'limga berdi shu. Juda bir qiziq savol tug'iladi. Mana misol uchun qaysi bir oliygohda o'qmang, baribir dars payti turg'izishadi. Misol uchun Rajab va Turing deyishadi. To'g'ri, misol uchun deyishadi. Rasulov Turing yoki Sattorov Turing javob bering. Sizga gapirishimiz kerak. Sizga murojaat qilishganda Rajabi, Yunus Rajabi Turing, siz nimani his qilasiz? Albatta, birinchi o'rinda uyaltirib qo'ymaslik. Mas'uliyat. Mas'uliyat albatta. Albatta, shu ustozlar qanaqadir shu oiladan bo'lganimizdan naqadir yomon narsa o'ylamasdan shu bari yaxshi javob berishga harakat qilibman san bu narsa. Qolaversa qaysir ma'noda miyangizda Yunus Rajabiy deganingiz o'sha qaysir ma'noda buvangizni chorlashayotganday tuyuladimi? Unaqa tuyulmaydi menga. Unday tuyulmaydi. Yo'q, o'rganib turibman. Keyinchalik qanday yo'lda ijod qilmoqchisiz? Qaysi yo'nalishda? Albatta shu Yevropa musiqasini o'rganganimiz bilan, bari shu chet el musiqasini ham o'rganib, albatta o'zimizning musiqamiz men uchun birinchi o'rinda bo'ladi. Shu o'zimizning dodamlar ijrolarini eshitib, dodamda juda ko'p ijrolar qo'yib beradi menga. Har xil o'zimizning milliy san'atkorlarimiz shularga qiziqib, men uchun albatta milliy musiqamizda. Kelinglar, agar hozir qarshilik bo'lmasa, Yunusdan ham bir chiroyli bir sho'x bir taroni tinglasak, jonli ijroda. Balkim dilxirojmi deylik ham. Qara, balkim mana Obid Yunusov sizlarning avlodga mansub bo'lgan inson, ajoyib aktyor. To'g'rimi? Ularni qaramaysiz balkim qo'shiqlar. O'sha Parvona spektaklidan balkim qaramaysiz, eshitamizmi? Hey, agar iloj bo'lsa. Qaramaysiz. Endi qaramaysiz dudam o'zlari bu ishim qaytarolmayman deb aytib ketdi. O'zimga shu o'rganganim shu Turon Almatov men o'rganganim rohat kuyi o'zbek xalq musiqasi uchun. Marhamat, marhamat.
Söylediğin adam şu seni tamırçası mı dedin mi? Yaşı mı? Dost ayıcam. Bana siz yapsın. Şuna kenge bir kalbiniz geçe kırıp borat, kalbinizin, yüreğinizin çirt etkenge okuyuz. Kuy sihri bu, kuy sihri. Bana Özbek ahangi. Bana Özbek ahangi. Sizlerge bugünkü sohbetimiz için rahmet deyimiz. Sizlerge hem rahmet. Özbek tilige koşuyotken hisseler için, Özbek sanatıge, Özbek umuman musikasıge koşuyotken hisseler için ve albatta o yerde özümüzün, tilimizin cazibasını saklayıp kelayotganlar için sizlerge minnatdorchilik bildiramiz. Bugünkü sohbetimizden albatta başımız osmonga yetti. Tomoshabinlarimizning ham boshlari osmonga yetti deb umid qilamiz. Kattakon rahmat sizlarga har bitta gapingiz, har bitta maslahatingiz uchun. UNESCO tomonidan nashr qilinadigan yo'qolib ketish xavfi arafasida turgan jahon tillari atlasida Avropada 50 ta, Tinch okeani mintaqasida esa 200 ta til yo'qolib ketish arafasida erkani yozilmishdir. Til yashab qolishi uchun undan kamida 1 million kishi so'zlamog'i darkor ekan. Biroq milliondan ziyod kishilar so'zlaydigan tillar dunyoda atigi 250 ta ekan. Qalbimizga g'urur beradigan tomoni ham albatta o'sha tillar orasida o'zbek tilining borligidir. Albatta. Bilsangiz Akbarxo'ja, o'zbek tilida faqatgina biz emas, boshqa millat vakillari ham so'zlashayotgani dilimizni faxr tuyg'ulari bilan to'ldiradir. Albatta. Va albatta mana shunday mehmonlar bugun bizning oshyonimizdadir. Ularning biri ruhshunos Kabatskova Yelizaveta hamda suxandon Manushak Petrosyan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Studiyamizga xush kelibsizlar. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Marhamat, teletomoshabinlar bilan salomlashib olishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum, yangi tong muborak bo'lsin. O'zbekchida bir chiroyli gapirayotgansizlar. Biz ko'rib hayron bo'lyapmiz, to'g'risi. To'g'ri. Bizning eng birinchi savolimiz, biz albatta bu savol tug'ilishi tabiiy bizda, o'zbek tilini necha yildan beri o'rganyapsizlar va o'zbek tilini o'rganishga sizlarni nima undadi? Men yoshligimdan o'zbek maktabiga chiqqanman va o'zbek maktabini a'lo darajali shohodatnoma bilan bitirganman. Undan keyin esa Kasb-hunar kollejini ham aynan o'zbek tilida o'qiganman. Hozirgi kunda men Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutining 4-chi bosqich talabasiman. Ajoyib. Toshkentda tug'ilib katta bo'lganmisiz? Ha, albatta. Men Toshkentda tug'ilib katta bo'lganman. Men asli arman qiziman, lekin O'zbekiston farzandiman va aynan O'zbekistonda tug'ilganimdan juda ham faxrlanaman. Albatta, biz sizni o'sha milliy arman liboslarida ko'rib turib bildik. Qaysi millat vakili ekanligingiz, lekin shunga qaramasdan o'zbek tilida chiroyli bir sof gapirishingiz bizni to'g'risi hayron qoldirdi. Yelizaveta, sizchi? Siz umuman siz qayerda tug'ilgansiz va albatta men Toshkentda tug'ilganman. Toshkentda tug'ilgansiz? Ha. Men o'zbek tilini yoshligimdan bilaman. Men mahallada yashaganman. Mahallada yashaganman. Mahallada yashaganman. Va kichkina bo'lganimda men o'zbek bog'chasiga qatnaganman. Shuning uchun meni mahalladagi do'stlarim menga o'zbek tilini o'rgatishdi. Albatta, albatta. Bu juda ham quvonarli hol. O'zbek tilining qaysi jihatlari sizga yoqadi? Men nimasi bilan yoqadi? O'zbek tilini menga aynan agar oladigan bo'lsa she'riyat yoqadi. She'riyat. Chunki, demak, she'riyatdan xabaringiz bor. Albatta, men bo'sh paytlarimda she'rlar yozib turaman. O'zbek tilida. Albatta, o'zbek tilida she'rlar yozib turaman. Chunki meni Alisher Navoiyni ham sa'sari juda ham ilhomlantirdi va meni aynan she'r yozishga undadi. Balki birikta she'rlaringizdan bizga va tomoshabinlarga o'qib berarsiz? Albatta. Shoirga ilhom bergan shirinning yurtidanman. Hofiz tilida qo'shiq, azganush yurtidanman. Bo'lsam-da arman qizi, vatanim O'zbekiston. O'zim qurboning bo'lay, beray bo'lsam mingta jon. Jannat makon yurtimda, to'rt fasl ham mujassam. Go'zal yurtim ta'rifin, qancha bitsam shuncha kam.
qo'yib ko'ksimga qo'lim, o'zbekcha salom deyman, ta'zim qilib sizlarga salom, assalom deyman. Qoyil, tasannur. Gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Endi siz she'rlaringizni eshitamiz. Yo'q, menda she'rlar yo'q. She'r yozmaysizmi? Yo'q. Qo'shiq yozdiras balki? Yo'q. Yelizaveta, bilasizmi, yana bir savolim bor edi. Yo'q, menimcha savolni oldim, bir ishni esimizdan chiqarib qo'yganmiz. Nima ish ekan? A, mehmonlarga shirchoy bermaymiz-ku. Men esimizdan chiqib ketdi, to'g'risi biz hayratdan, hayajondan bu albatta. Manushak, mana o'zbek tilida ajoyib she'r aytib berdingiz. Endi biz xohlardikki, arman tilida ham bir she'r aytib bersangiz, biz uni ham eshitsak, uni talaffuzi qanaqa ekan? Albatta. Hop, men meni kutib turinglar. Men she'rdan qolib ketdim. Tezroq kela qoling endi, Akbar xo'ja. Hozir, hozir, hozir kelyapman. Aziz mehmonlar, mana. Rahmat. Shirchoydan ichi. Shirchoy, shirchoy nimaligini bilasizmi? Yo'q. Bilmaysizmi? Demak, shirchoy nima? Bu sut, albatta, oraversa choy va qolaversa undan tashqari qaymoq qo'shiladi, tuz qo'shiladi. Mana shunday bir ajoyib bo'lgan ichimlik. Bir tatib ko'ring mazasini. Siz ham, marhamat. Siz shirchoy ichib turasizmi? Ichib turaman. Ichib turasiz. Mazasi qalay ekan? Juda mazali. Mazalimi? Mana endi mazali shirchoydan so'ng, menimcha, arman tilida she'r eshitsak yaxshi bo'ladi. Tasanno sizga. Rahmat. Yesti manush hayastani, areva ham barnem sirum, marxi sazi vohban vak, latsakumats larnem sirum, arnanaman tsagiknari, u vartari buyru varman, Унайрян ахчикнари хезайчкон парнем сиром. Ajoyib. Ma'nosi. Chiroyli, juda ham talaffuzda albatta chiroyli til. Qolaversa ma'nosini bilgimiz keladi tomoshabinlarimiz ham menimcha. Bizga ma'lumki, she'riyat mulkining sultoni Alisher Navoiy Xamsa asarida Farhod va Shirin haqida yozgandi. Shirin aynan Armanistondan bo'ladi va men hozir sizlarga taqdim etgan armiyan she'rimda aynan Armanistonni o'ziga xos xususiyatlari haqida yozilgan. Ajoyib, katta rahmat sizga. Men boshqa davlatlarga sayohat qilganman, lekin oldin yoshligimda men O'zbekiston men tortyapti yoki ona vatan degan so'zlarni ma'nosini yaxshi tushunmaganman va o'zim borganimda shu narsaga guvoh bo'ldimki, haqiqatan O'zbekiston madaniyati juda ham kuchli ekan. U insonlarni xoh u Yevropa bo'ladimi, xoh u boshqa davlat bo'ladimi, lekin baribir O'zbekiston orqaga tortar ekan o'ziga, xuddi magnit orqali tortar ekan. Chunki O'zbekistonda bor narsa boshqa davlatda yo'q. Bu yerda insonlarni ko'ngli juda ham pok. Va eng asosiysi, aytmoqchi bo'lgan narsam, bu albatta milliy taomlar. To'g'ri. Milliy taomlarimiz. Boshqa davlatga borganimda men juda ham masalan somsa yoki nori yoki patir. O'zbekistonni mevalariga nima yetsin? Hamma sog'inaman, milliy taomlar. Birinchi o'rinda. Osh, choy, ko'k choy, rostdan. Yoningizda turgan odamlar, misol uchun o'zbek tilida so'zlashayotganda, siz tushunmaysiz deb o'ylashadi. Lekin siz aksincha ularni tushunib turasiz, to'g'rimi? Shunaqa holatlar bo'lgan. Ha, bo'lgan. Ayniqsa avtobus bekatlarida. Avtobus bekatlarida, ko'chalarda. Ko'chalarda shunaqa bo'lgan. Demak, siz haqiqatan sizni o'zbek tilini bilmaydi deb xohlagan gaplaringizni gapirishadi. Lekin ularni tushunib turasiz. Men tushunaman, ha. Yana qarang, chiroyli qilsak yana. Shunaqa ham. Tushunmaganga olib. Ha, ha. Sizni ko'rinishingiz albatta o'zbek qizlariga juda ham o'xshab ketadi. To'g'ri, boshida o'zbek tilini mukammal bilmaganman va she'rlarni o'rganish jarayonida birinchi sinfda bitta she'rda ko'lanka so'zini o'rniga klyonka so'zini ishlatgan. Ko'lanka, klyonka. Ko'lanka, ha. O'shanda siz misol uchun deylik, siz xotinsizman, xotin klyonkasi, maydon xotin bo'lganda shunga o'xshash holatga duch kelganman. O'shanda hamma kulib olgan, lekin siz tushunmagansiz. Suhbatimiz juda ham ajoyib tarzda kechdi. Endi esa bir qiziqarli sahifamiz bor. U ham bo'lsa dublyaj, dublyaj o'ynaymiz. Mana sizlarga matnlar. Rollarni taqsimlashingiz mumkin bo'ladi. Albatta. Bu Zumrad va Qimmat multfilmidan olingan parcha. Ha. Demak, kim kimni kim qimmat bo'ladi, kim kamper bo'ladi? Kamper bo'ladi, kim qimmat bo'ladi? Demak, siz kamper bo'lasiz. Juda ham ajoyib. Yaxshi. Demak, videoni ko'rib olishlaringiz mumkin bo'ladi, marhamat. Bolam, ne bo'ldi, gapir? Yo'q, ko'zing ko'z ko'rma, kamper.
O'tiribman, noiloj, charchab ketdim. Qornim och. Unda kulbamga yurgin. Uyimda mehmon bo'lgin. Yuravermay, imillab, tezroq, tezroq qimillang. Hozir bolam. Jonimga tegdi bu yer. Mayli, unda ketaver. Voy, menga yo'qmi sandiq? Aytgancha, qilay tortiq. Sen ham bir sovg'amni ol. Yer to'laga tusha qol. Qarshingda shundoq qara. Ikki eshik oq, qora. Qora eshigini tortib ochsang, bor qora sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan. Tezroq qutulay sendan. Endi ko'ylakni cho'zi. Bezbet ekansan o'zing. Mayli. Mehnatingga mos, senga tanladim libos. Voy, buncha bo'lib yesunaqa. Tekin keldi har qalay. Tekin keldi har qalay. Demak, hammasi tushunarli, ya? Shunday bo'lsa, hozir birgalikda dublyajimizni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Ha. Endi ovoz o'chiraman. Xafa bo'lmaysizlar. Demak, boshladik. Voy! Bolam, ne bo'ldi? Gapir. Ko'zingiz ko'rma kampir. O'tiribman noiloj, charchab ketdim. Qornim och. Unda kulbamga yurgin, uyimda mehmon bo'lgin. Yuravermay, imillab. Tezroq, tezroq qimirlang. Hozir, bolam. Jonimga tegdi bu yer. Mayli, unda, ketaver. Voy, menga yo'qmi sandiq? Aytgancha, qilay tortiq. Sen ham bir sovg'amni ol, yer to'laga tusha qol. Qarshingda shundoq qara. Ikki eshik oq qora. Qora eshikni tortib ochsang, bor qora sandiq. Shu sandiq sovg'a mendan. Tezroq qutulay sendan. Oy. Endi ko'ylakni cho'zing. Bezbet ekansan o'zing. Mayli, mehnatingga mos, senga tanladim libos. Voy, muncha bu besunaqay. Ha, tekin keldi, har qalay. Qoyil. Gapsiz bo'lishi mumkin emas, tahsinga sazovorsizlar albatta. Sababi kim? Aziz tomoshabinlar, bugungi bizning oshyonimizdagi mehmonlarimiz Yelizaveta Kabatskova, qolaversa Manushak Petrosyan tomonidan ijro etilgan chiroyli rollarni birgalikda ko'rib zavqlandik. Sizlarga kattakon rahmat. Rahmat sizga. Studiyamizga xush kelibsizlar yana bir bor. Sizlarni ko'rganimizdan bahoyatda xursandmiz. Albatta, bugungi bayram sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat kattakon. Ona tilimizni ulug'lashda o'z hissangizni qo'shayotganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sen gulsenu, men faqir bulbuldir men. Sen shula senu, ul shulaga kuldir men. Nisbat yo'q deb ishtinob aylama kim. Shoh men elga, vale senga quldir men. Akbarxo'ja, tilimiz naqadar chiroyli, naqadar ajoyib. Biz aynan mana shu tilimizni asramog'imiz darkor. Albatta. Aziz til tomoshabinlar, sizlar bilan xayrlashmakdan avval mubohasa qilib ko'rmoqqa chorlag'aymiz. Ona tilimiz bu millatimiz ko'zgusidir. Ona tilimiz bu millatimiz ruhi hamda milliy boyligimizdir. Uni asramak esa sizu bizdin. Dilingiz doim munavvar va ravshan bo'lsin. Omonlik va saodat har on sizga yo'ldosh olmog'ini so'rab qolamiz. Voy, ko'rishguncha nima degu? Voy, ko'rishgun. Ko'rishguncha. Bo'ldi. Bo'ldi. Eh, men har doim shunday so'zlamak istayman, Akbarxo'ja. Ha, men bunda hech qanday to'siq ko'rmaydirman. Qarang, bizni o'zbek tilimizda naqadar chiroyli so'zlar bor. Ofarin, begim, xonim, mavlono. Qattiq so'zning o'zi yo'q, qattiq so'zning o'zi yo'q. To'ppa to'g'ri. Ha. Hey.